Nechi puldan ekan aka? 12 dan ha, hammasi. Yo'q aka. Nechi pulga bitib qoladi? 27, 28. Ay, pastroq ham beramiz aka. Pastroqqa ha. Nechi pul aka aka? Qancha? 40 million ha? 45 million, bozor 34 qilgan. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Aka bittasi sotildi. Bittasimi? Ey ana u. Qizil. Ha, bular nechi puldan? Bularda 25 dan deyapti. 25 dan Bozor 17 so'rayapti. 17 berilmayapti. Nechi pul aka aka bu? Assalomu alaykum. 20 deyapman, 19 so'rayapti. 20 deyilyapti, 19 qildi, ha? Necha ekan, Turishlari boshqacha. Nechi pul ekan aka bu? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? 25 Nechi pul ekan? Assalomu alaykum. Yaxshi. 26 deyapmiz aka. 26. Hammaga assalomu alaykum deymiz, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Sizlar bilan har doimgidek yana men Sunnatbek do'stlar. Bugun haftaning juma kuni Qashqadaryo viloyati Chem bozoriga kelganmiz, mol bozoriga. Qani bu yoqda narx-navolar qanaqa? Qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Katta mol, kichkina mol, hammasini do'stlar. Video boshidan bir dona like bosib qo'yasizlar, kanalimizga ham obunani ham bosib qo'yaverasizlar. Telegram kanalimiz bor, uni kommentariyaga qo'yib qo'yamiz. O'tib bemalol u yoqda ham mollar bo'lsa mollarni tashlab bemalol sotish mumkin do'stlar. Bo'lmasa videorolikni boshlaymiz. Qani ketdik. Mana shu ikkalasidan boshlaymiz. Shivit ho'kizcha. Necha yosh dedik buni? 1 yashar, ha? Shivit. Xo'sh, mana ko'rishinglar mumkin. Narxini necha pul aytyapmiz buni? 16 kami bor, ha? Bozor necha qildi? 13, 13,5 so'ralyapti. Shuni tepasi bo'lsa bemalol olsa bo'lar ekan. Nomerlarni qo'yib qo'yamiz, bemalol aloqaga chiqarsizlar. Bu qancha? 14 million kam bor. 14 million kami bor. Necha pulga berilmay turibdi? 10,5 dan 11 milliongacha borib turibdi. Qo'shmayapti? Hozircha qo'shgan yo'q. Hali 11 gacha boryapti buzoq. 11 gacha borayotgan ekan. 7 oylik buzoqcha. 7 oylik buzoq. Mana ko'rishinglar mumkin. Telefon nomer qo'yamizmi? Shart emasmi? Shart bo'lmasa mana biz davom etamiz. Bu yoqda bir akalar chaqirishdi. Mayli. Nechi puldan? Assalomu alaykum. Ular 20 dan kam bor aka. 20 dan kami bor. Ikkalasi ham. 15. Nechi yosh bular? 6 yosh, ha? Ha aka. Mana vodi 27 million qilyapti ikkovini. 27 million qilyapti, ha, ikkalasini. Yana qilishdimi undan oldin ham? Undan oldin ham qilishdi aka. 25 million so'rab ketdi. 25, ha? Bu qayerda mol aka? Bu Qarshi mol aka. Qarshi? Qarshiniki. Izi ko'pmi yo Izi ko'p aka. Uyga yana 15 ta bor aka. Uyda 15 ta bor. Olib keladi, ertalab 8 tasini beradi aka, ikkitasi bo'ldi. Nomer aytib qo'ying izi bo'lsa. 99 lik. Aha. 495. Aha. 3206. Ana, Qarshiniki. Ko'rishlar mumkin. Dastavkalari ichida уже vodiyliklar 27 qilishyapti ekan. Davom etamiz. Nechi puldan ekan aka? 12 dan, ha, hammasi. Bir xil. Bozor nechi qildi? Bozor har xil qilyapti. 12 milliondan. Nechi yosh aka buni? Bular 6 oydan. 6 oy, ha? Qayerda mollari? Chorvadorda. Chorvada, ha? Izi ko'pmi? Nomer berib qo'y. Telefon nomer. 93 93 952 952 20 08. 20 08. 08. Izi ko'p ekan. 12dan kami bor ekan. Telefon nomerini oldik, telefonni uraverasizlar do'stlar. Xo'sh, davom etamiz. Bu baraka bo'lyaptimi deyman. Nechi pul ekan aka? 15 dan aka. 15 dan salom alaykum. Ikkalasi? Ha? Nechi pul so'rayapti? 25 so'rayapti aka. 25 so'rayapti. Bermayapsiz. Yo'q aka. Nechi pulga bitib qoladi? 27, 28. Ay, pastroq ham beramiz aka. Pastroqqa, ha? 27 bo'lsa beramiz. Kelsa o'tib beramiz yana aka. Izi bormi yo shumi? Shu topiladi aka. Topiladi, ha? Dehqonchilikmi yo olib sotarmi? Olib sotarmiz aka. Olib sotar, ha? Izi bo'lsa nomer berib qo'ying. Bo'ldi, bo'ldi aka. Ayting nomer. Ramiz nomerini beravergan. Qayerda mollar bu? Bular sherniki aka. Shu yerda ha? Gagarin. O'zi 25 qilyapti ekan o'zi. 15 dan so'rab turibdi. Davom etamiz. Yo'q, ya nomer shart emas. Nechi pul ekan? Savdo ham bu boshlanib yuboradi birdaniga kelganini. Bu kattasini bir ko'raylikchi, narx-navosi qanday ekan. Nechi pul ekan aka? Qancha? 40 million. Bozor nechi qildi? 30 bermayapsiz. Nechi yoshli bu? 2,5 yosh. Rasm olaylik ana. 40 million so'rab turibdi. Do'stlar, 30 million qilibdi bozor, berilmagan. Qanchada tayyor bo'lgan bu? Qanchada tayyor bo'lgan? 6 oy. 6 oyda tayyor bo'lgan. Nima deysizlar? Qimmat, arzon, buni albatta kommentariyada yozib ketaverasizlar do'stlar. Rasmga quyoshimiz xalaqit beryapti. Biz davom etamiz. Katta buqalarni ko'rsatishda davom etamiz. Nechi puldan aka? 34 da yo'q. 34. Nechi yosh bu? 3 yosh, ha? Bozor nechi qildi? Chorva City. Bozor nechi qildi? 34 deyapman. 34 ha? O'zingiz nechi pul aytib turuvdingiz? 45. 45. Bozor 34 qildi. Chorva City YouTube. Mana buni ikkita iplar qilib bog'lab qo'yishibdi. Juda opasniy. 45 million, bozor 34 qilgan. Buqalarni ko'rsatishda davom etaveramiz, hurmatli obunachilar. Mana shu uchalasini ham. Aka 24 million so'm sotildi. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Aka bittasi sotildi. Bittasimi? Ey ana u. Qizil. Ha, bular nechi puldan? Bularda 25 dan deyapti. 25 dan uchalasi ham. Nechi qildi bozor aka? Ikkovini 45 so'rayapti, buni 20 million so'rayapti. Buni 20, ikkalasini 45 ha. Uni 24 ga sotdingizmi? Ha, qizil 24 so'rayapti. 24. Nechi yosh bular? Bular buzovdan chiqdi. Buzovdan chiqdi u. Izi ko'pmi yo? Nomer aytib qo'ying. Sanjar, nomeringni ayt. 99lik 99 666 96 48. 96 48. Qayerda mollari? Gagarindan mol, Chem Gagarin aka. Chem Gagarin. Yeb ichishiga garantiya, izi ko'p. Chem Gagarin ekan manzil. Nomerni saqlab qo'yasizlar, izi ko'p ekan. Mana. Nima deysizlar? Puliga arziydigan molmi, yo'qmi? Qimmatmi, arzonmi? Buni har bir videoda kommentariyasida yozib ketaverasizlar. Qimmat, arzon yoki yaxshi narx. Biz davom etamiz. Nechi pul aka aka? Assalomu alaykum. 20 million. 20 million. Nechi qildi bozor? 18 million. 18 qilibdi, berilmagan. Nechi pul aka aka? 25. Qancha? 20 million deyapti. 20 millionmi? Bozor Bozor 17 so'rayapti. 17 berilmayapti. Nechi yosh bu? Endi 2ga bordi-da. 2da o'tyapti. 2da endi o'tyapti. Dehqonchilikmi? Olib sotar yo Yo'q, nima? yo'q, yo'q. Uyni moli. Qayerda moli bu? Chimniki. Chimdi o'ziniki. Mana yeyish ichishi qanday? Garantiya. Garant, ha? No, 100% garantiya. 100% garantiya. Izi bormi yo'qmi bular? Boqayotgan odam kerak. Boqadigan odam kerak, a? Nomeringizni berib qo'ying. Nomerim 88lik 200 6801. 6801. Mana boqadigan odamlar bo'lsa, mana bemalol yeyish ichishida kamchilik yo'q deyapti. Aloqaga chiqaverasizlar. Davom etamiz, hurmatli obunachilar, buqalarni ko'rsatishda. Nechi pul aka aka bu? Assalomu alaykum. 20 deyapman, 19 so'rayapti. 20 deyilyapti, 19 qildi, ha? Nechi pulga o'zi berib yuborasiz? Real. 9,5 bo'lsa beraveradi. O, Real. 19,5 bo'lsa beraman deyapti. Nechi yosh? 1 yashar, ha? Boqilganmi yo shunday yurgan, ha? Deydi-da. Qayerda moli bu? G'ishli qamash. Qamashi G'ishtlidan, ha? Dehqonchilikmi? Yo olib sotarmi? Olib sotarmi? Nechta bor bundan? Ko'pay topib beraveradi. Izi ko'p, ha? Telefon nomer berib qo'y. 93lik 93 268 268 67 77. 67 77 raqami Qamashi G'ishtli degan joyda. Izi ko'p ekan. Telefonni uraverasizlar. Qiziquvchilar bo'lsa, o'shanga ham qiziqaverasizlar. Mayli, rahmat. Bu qancha ekan, ey? Turishlari boshqacha. Nechi pul ekan aka bu? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? 25 Nechi yosh? 3 yosh, ha? Bozor nechi qilyapti? Endimi? Endi savdosi bo'lyapti, 25 aytilyapti. Nima deysizlar? Arziydimi? Yaxshi narxmi? Xo'sh, aylantirib ko'rsatib qo'yamiz. Rasmga ham olib qo'yamiz. Davom etamiz. Do'stlar. Bu nechi pul ekan aka? Assalomu alaykum. 20 deyapmiz. 20 deyilyapti. Bozor nechi qildi? 16 bermayapsiz. Qancha qo'shsa berib yuborasiz? Bilmasam qo'shsa sotmaydi. Nechi yosh? 1 yosh. Mana 20 so'ralyapti, 16 qilibdi bozor, 1 yosh ho'kizchamiz. Davom etamiz. Nechi pul ekan akalar? Kelasi ham 20 dan kami bor. Bozor nechi qildi aka? 16ga 18. 16ga 18 qilibdi. Izi bormi yo ikkitami? Ikkalasi, ha? Faqat ikkalasi. Davom etamiz. Faqat narxini so'rab o'tib ketaveramiz. Nechi pul ekan aka bu? 15. Kami bormi? Bozor nechi qildi? 13 bermas. Nechi yosh? 1 yosh ho'kizchamiz. Xo'sh, bunisi nechi pul aka? Qancha? 14. 14, ha? Bu nechi yosh? 1 yosh. 1 yashar, ha? Nechi qilyapti bozor? 12 bermayapsiz. 12 qilibdi, berilmayapti. Davom etamiz. Nechi pul ekan tog'a? 17 deyapti. Assalomu alaykum. 17 deyilyapti. Nechi qildi bozor? 15 dan balandroq so'rayapti. Nechi yosh? Hali buzoq, ha? Dehqonchilikmi? Izi bormi, yo'qmi? Bor, ko'p. Ko'pmi? Nomeringizni berib qo'ying, izi bo'lsa. Ya uyda sotilmaydi ular. Bular sotilmaydi, ha? Bo'ldi, bo'ldi. Bozoringiz bersin, charchamang. Xo'sh, buni so'raylikchi. Nechi pul aka? Assalomu alaykum. 26 deyapmiz aka. 26 deyilyapti. Nechi qildi bozor? 20 so'ra. Nechi yosh bu? 11 oylik. 11 oylik. 11 oylik. Tortib ko'rsa bo'ladida endi buni. Hurmatli obunachilar, shu bilan buqa videolari shu bilan yakun yasadik. Bu yog'iga endi bolali sigir, bez bola o'shalarni ko'rsatib o'tib ketamiz. Bizni kuzatishda davom etinglar, layklarni hozirdan bosib qo'yinglar. Hammaga rahmat.